Talaba bo'lishni istaysizmi? Bu endi oson. Ross universitet orqali siz kafolatli talaba bo'lishingiz mumkin. Murojaat qiling. Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfa olim. Graf Monte Cristo nomi sizga faqat va faqat shu nomli filmlar orqali tanish. Buni bilamiz. Biroq aslida Graf Monte Cristo kim? Sevimli kanalingiz turfa olam bugungi roligida ushbu savollarga to'liq javob berishga harakat qiladi. Marhamat, tomosha qiling. Graf Monte Cristo degan nomni Sovet Ittifoqi davrining kishilari If qalasining mahbusi nomli film orqali bilishadi. Bu film Sovet Ittifoqi kinosining eng klassik durdonalaridan biri desak, hech ham mubolag'a bo'lmasa kerak. Xo'sh, aslida Graf Monte Cristo kim? Graf Monte Cristo shu joyni eslab qolib yozib qo'ying. Fransuz adabiyotining eng yetuk va mashhur namoyandalaridan biri sanalmish. Alexander Dumasning shu nomli romanini qahramoni sanaladi. Endi hammasini bir boshdan faktlari bilan bayon qilamiz. 1840-yilda hali o'zining ona vatani sanalmish Fransiyada unchalik tanilib ulgurmagan yozuvchi Alexander Dumas O'rta Yer dengizi bo'ylab sayohat qiladi. O'shanda u Italiyaning hududidagi Toskan arxipelagi tarkibiga kiruvchi Monte Cristo orolini ko'radi va orolning tarixini dengizchilardan, keksa baliqchilardan so'ray boshlaydi. Monte Cristo orolini tarixini to'liq eshitib bo'lgach, Alexander Dumas uni nafaqat ona vatani Fransiyada balki butun dunyoda mashhur qilgan Graf Monte Cristo romanini yozishga qaror qiladi. Gap shundaki, Monte Cristo orolining tarixi juda qadimga borib taqalib, bu yerlar ilgari jahon kemasozligida tamal toshni qo'ygan xalqlardan biri, Finikiyaliklarga tegishli bo'lgan. 11. asrda Monte Cristo oroliga din, aniqrog'i nasroniylik dini kirib keladi va bu yerda ilk cherkovlar quriladi. 16. asrdan boshlab esa bu orol qaroqchilarning markaziga, tushunarliroq qilib aytganda, qaroqchilarning bankiga aylanadi. Monte Cristo orolida 19. asrning boshlariga qadar Yevropaning eng nomdor qaroqchilari o'z boyliklarini yashirgan. Bu esa Alexander Dumasga o'ziga xos ilhom bag'ishlagan. Xullas, Graf Monte Cristo romani birinchi marta 1844-yilning 28 avgust kuni Fransiyaning Journal des Debats jurnalida bosilib chiqa boshlaydi. Roman o'zining mashhurlik shohsupasiga 1846-yilda u teatrlashtirilgandan keyin chiqadi. Bu asar Alexander Dumasni oddiy qalamkashdan ulug' yozuvchi darajasiga ko'taradi. Tabiiyki, Monte Cristo boshqa tillarga ham tarjima qilinadi. Fransiyada esa u qayta-qayta bir necha 10 minglab nusxada chop qilinadi. Bu esa buni endi o'zingiz ham bilasiz, qalam haqining oshib borishiga sabab bo'ladi. Keyin esa Alexander Dumas romanidagi o'zi yaratgan bosh qahramon Monte Cristo sharafiga qasr qurdiradi va o'zining oliy nasab kishilar davrasidagi hayotini shu qasrda o'tkazadi. Dunyoga D'Artagnan, mushketyorlar va Monte Cristo kabi qahramonlarni to'qima bo'lsa-da taqdim qilgan Alexander Dumas 1870-yilning 5-dekabr kuni bu olamni o'z uyida yurak xurujidan keyin tark etadi. Uning nomi dunyoning ko'plab davlatlarida ko'chalarga berilgan bo'lsa, ona vatani Fransiyaning poytaxti Parijda Alexander Dumas nomi metro bekatiga qo'yilgan. Umid qilamizki, mavzuni siz uchun qiziqarli tarzda bayon qila oldik. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.